Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. 100 million Nurmagomedov Makgregor bilan revanshga qanday shartda rozi bo'lishi ma'lum qilindi. Mutlaq jangchilar chempionati chempioni Habib Nurmagomedovning menejeri Ali Abdulaziz aralash yo'nalishlar bo'yicha jangchi Conor McGregorga murojaat bilan chiqdi. Bu irlandiyalik jangchi bahsdagi o'z xatolarini ma'lum qilganidan so'ng yuz berdi. Dog'istonlik jangchining menejeri Instagramdagi o'z sahifasida McGregorga murojaat qilgan. Chempion Habib Nurmagomedov kimnidir so'zlariga e'tibor qaratish uchun juda band, u hayotdan zavqlanmoqda, lekin mening bu mayda shaxs va o'zini oqlamoqchi bo'layotgan uning jamoasiga javobim shunday. Qanday qilib yelka bilan yotib harakat qilish imkonini qo'ldan chiqargan tarzda jangda yutish mumkin. Sen bilan ko'cha jangida hammasi bir soniyada hal bo'lardi. Seni tiz cho'ktirishda xuddi yosh bolaga o'xshab ketding, deya ma'lum qildi mutaxassis. U irlandiyalik jangchiga jangini o'zi to'xtatganini eslatib o'tdi. Yaratgan Habibning yuragiga rahim shafqat berdi va u sen jangdan bosh tortish bo'yicha mashina ekanligingni ko'rsatdi. U bo'yinni ushlab oldi, lekin bu bo'g'ish usuli emasdi. Sen ikkala qo'lni ham yerga qo'yding va taslim bo'lish maqsadida ulardan birini ko'tarding, deya ta'kidlab o'tdi Abdulaziz. Shuningdek, menejerning ma'lum qilishicha, faqat 100 million dollar evaziga Nurmagomedov McGregorning jangni takrorlash bo'yicha chaqirig'iga javob beradi. Endi sen revanshni xohlayapsan, lekin bizga 100 million olib kelmasang, u yuz bermaydi. Do'kon ochib, bor e'tiborni savdoga qarat. Boz ustiga sening barcha ahmoqona gaplaringdan keyin, deya xulosa qildi Abdulaziz. 6-oktyabr kuni UFC 229 musobaqasida Nurmagomedov 4-chi raundda McGregorni mag'lubiyatga uchratdi. Eslatib o'tamiz, avvalroq McGregor Nurmagomedov bilan jangdagi o'z xatolarini ma'lum qilgandi. Bu sahnadan keyin boshlaymiz, ochib ko'ryapmiz mana. Иркутский область какие там, Москва да. Санкт-Петербург да? Санкт-Петербург. Вот кем хавта заказ холодик. Ого. Тех сюда волшка харакет калиапас. Это. Мана Абу Сахи. Абу Сахи на келда. Яхутанс. Біз пупырышкада яхшы упаковка қылынған, G8. Стекло болған. Бұл подаркасы, стекло. Защитник. Көре әппен, качественне. Оч. О. Мана телефонымыз шығып келді. O, telefonlarni qo'lga ushlashi bilan yonishga harakat qilyapti. Yonmadimi o'zim? Yonyapti. Abu Sahi. Qaytishdasi yaxshi. Устройство, настройки сурьята. Не удалось подключение. Ну, она видела. А здесь нас осьюга? Я хочу кесим голами, с ними надо пора. Документ. Зарядка. USB кабель. И наушник. Оригинал наушник. Оригинал. Все. Сіздерге катта рахмат. Анча ярдам көрсеттіңдер. Ишончли Абу Сахи. Иркутский область, магистральный поселок.